Birodar, O'zbekistonda Damas mashina ketdi, mana shu bola minib ketdi ekan. O'zbekiston anaqasida, ha. Bu Islom Karimovni anaqasida turibdi mana. Moskvaga kelib, Islom Karimovni haykalini yoniga kirib kelyapti mana. Mana u Islom Karimov haykali. Omad, mana O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishib, mana Damasni O'zbekistondan kelibdi mana 70 Damas. Ko'ringlar, mana молодец, omad. Damas bolalar minib kelaverasizlar. Damasga kelibdi, qaranglar. Mana. Legendada Damazlar mana legenda bo'lib ketibdi-yu. Odamlar mana. Legenda Damas. Mana shu mana Islom Karimovni haykalini yonida, O'zbekiston посольство yonida Damasda turibdi mana bolalar. Молодец. Shunday kelishib Islom Karimovni anaqasini yonida eplab, молодец. O'zbekistonni bolalari kelib shunchalik anaqa bo'lib yurishibdi, молодец. Mana. Bu Rossiya Moskvani anaqasi bo'lib посольство yonida turib ketdi yo omad, молодец, omad. Omad yor. Damazi bolalar Moskvaga qarab kelaveringlar hammanglar. Bu prezidentimiz haykali o'rni turgan bolalar yonida prezidentimiz turgan haykalda mana Moskva. Islom Karimov haykali yonida mana Damas kelib Damazda bori qo'lyapti. Legenda Damaz bo'lib ketdi. Damazi bolalar Moskvaga olg'a. Kelib bemalol расход, расход anaqasi yo'q ekan buni. Bemalol olib yuribdi ekan mana. Mana shu bola. Молодец, omad. Kelyapti-yu. Mana shu Karimovni ana bayrog'ini yonida.